سوز داده دنیا ده کب یخش آدم لر سوز خمدن یخش سوز داده فرزندلرن بخت سوز داده حیاتمز نقش سوز داده دنیا ده کب یخش آدم لر سوز خمدن یخش سوز داده Chilab ko'nglimga qarab siz hammadan yaxshisiz dada siz meni bog'imsiz suyangan tog'im to'g'ri yo'l ko'rsatib adashgan chog'im bolam deysiz meni deysiz oppog'im siz hammadan yaxshisiz dada siz hammadan yaxshisiz dada dardim tinglab topasiz chora Kecha kunduz bo'lib avvora Men aytaman yana ming bora Siz hammadan yaxshisiz dada Farzandlarni baxtsiz dada Hayotimiz naqshsiz dada Dunyoda ko'p yaxshi odamlar Siz hammadan yaxshisiz dada Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Tayloqga payshanba siyob shaharchasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Sayfullo akamizni 46 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Qolaversa Marjon opamning 21 yoshlari bilan 18-da noyabrda tug'ilgan kunlari. Barcha sovg'alar Sayfullo akamning turmush o'rtoqlari Gulbahor opam Turkiyadan, o'g'illari Shahzod akam harbiy xizmatda, qizlari Zinara opam, Marjon opam, Asaloy opam va kelinlari Malika opam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan diydor qilishga bag'oyatda xursandmiz. Albatta, men hurmat va ehtirom bilan bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Sayfullo akamni davraga taklif qilandim. Albatta, shu yerda bo'lsalar, bitta guldurab qarsaklar bilan birgalikda marhamat. Assalomu alaykum, Sayfullo aka, tavallud ayyomlari muborak bo'lsin. 46 yoshlar sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Keling, yonlarga turib oling. Bugun bir-biridan mehribon farzandlaringiz sizga bir-biridan ajoyib sovg'a-salomlar tayyorlab qo'ydilar. Birinchi galda aytmoqchi edimki, Turkiya diyorlaridan turmush o'rtog'ingiz Gulbahor opam bilan qolaversa o'g'lingiz harbiy xizmatdan sizga alangalik salomlar aytib yubordilar. Bir-biridan mehribon qizlaringiz Zinara opam, Marjon opam, Asaloy opamlar, qolaversa keliningiz Malika opam nomlaridan barcha sovg'alarni qabul qilib olasiz. Men kecha farzandlaringiz bilan birma-bir gaplashib chiqdim. Ertaga man nima deb qo'yay dadajoningizga? Qanaqa so'zlar bilan tabriklab qo'yay desam, aytdilarki, dadamiz biz uchun juda aziz inson. Juda hurmat qilamiz, juda qattiq hurmat qilamiz va juda qattiq yaxshi ko'ramiz. Dadajonimizga sovg'a-salomlar olib kelsangiz, eng aziz bebaho sovg'alardan olib keling deganlar siz uchun dunyodagi eng aziz kitobni olib keldik desak bo'ladi. Sababiki, buyuk Alloh taolaning kalomlari tushirilgan xonadonga fayzu barokat olib keladigan, insonni iymonni yanada mustahkam qiladigan, albatta Qur'oni Karim, joy namoz, tasbihlar olib kelganmiz. Guldurasiz qarsaklar bilan albatta topshirib qo'yamiz. Marhamat. Eng aziz kitoblarimiz Qur'oni Karim, joy namoz, tasbihlar aynan siz uchun barcha farzandlaringiz qolaversa turmush o'rtog'ingiz nomlaridan, olisdagi o'g'lingiz nomlaridan barcha-barchasi aynan siz uchun. Albatta, hali bu hammasi emas. Siz uchun bir-biridan mehribon farzandlaringiz yana bir ajoyib sovg'a-salomlar tayyorlab qo'ydilarki, bir-biridan mehribon qizlaringiz aytdilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz
Bizlarni oilamiz ustuni bo'lgan, qiblagohimiz, padar buzurgvorimiz, ishongan tog'imiz, tirik xalqonimiz, otajonimizga qalbimizda, yuragimizda aytar so'zlarimiz bor. O'zlarga hech ayta olmagan gaplarimizni qog'ozga tushirib qo'ydik. Shuni albatta dadajonimga o'qib yetkazib qo'ying deb iltimos qilganlar. Sayfulloyga mayl etsangiz, albatta aynan siz uchun ajoyib bo'lgan dilizhorlar bor. Qabul qilib olasiz farzandlar nomidan. Hayoting musaffo nurlarga to'lar. Onangning qalb qo'ri rizoga to'lsa, egilmas boshing ham qadding g'oz bo'lar. Otangning qo'llari yelkangda bo'lsa. Qo'llari sen uchun duoda har kun. Quvonchli kunlaring bo'lmasdiling xon. Sen misli Xoqonsan, misoli Xorun. Otangning qo'llari yelkangda bo'lsa. Qalbingda jo'sh urar, orzu, o'y, havas. Tepangda yayraydi baxt degan bir sas. Armonlar poyingda titrab yotgan xas, otangning qo'llari yelkangda bo'lsa. Nolima, nolima, qayg'urma, chekma, fig'on, dard. Yig'lama, yoshingni g'ururingga art. Dunyoda yo'q aslo sendan badavlat, otangning qo'llari yelkangda bo'lsa. Bekorchi g'amlardan bo'lma dilxira. Kutib ol barchasin tabassum ila. Yolg'onchi dunyodan ranjima sira, otangning qo'llari yelkangda bo'lsa, deb mana shunday javob bo'lgan satrlarni barcha farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda yana bir ajoyib bo'lgan xursandchiliklar, unutilmas narsalar, ajoyib bayramlaringiz bo'lay bo'lsin. Qolaversa shu yerda mehribon qizingiz Majnunoh ham bor ekanlar, shu yerda bo'lsalar bir davraga taklif qilardik. Qo'shaloq bayramlar 18-inchida tavallud ayyomlaringiz ekan. Bitta guldiroz qarsaklar bo'lsa Majnunoh ham kelmasa. Albatta Majnunoh opa 21 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Sizga ham barcha joni jigarlaringiz, opa singillaringiz, ey joniz, dada joniz nomlaridan ajoyib bo'lgan guldastalar bor. Marhamat, guldiroz qarsaklar bilan qabul qilib olasiz. Albatta hali muhammas emas, siz uchun ajoyib bo'lgan yumshoq ayiqlar bor, albatta guldiroz qarsaklar bilan. Albatta hali muhammas emas, tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortta ustaga shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak, tug'ilgan kun nimasidir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli sizlar uchun tug'ilgan kuningizda kamchilik bo'lmasligi uchun ajoyib bo'lgan shirinliklar, ajoyib tortlar bor. Albatta mavzuda turgan shamlarni yoqib beraman. Endi birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha, kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasiz degan umiddaman. Albatta qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Marhamat, happy birthday. Birgalikda. Shamlarni o'chiramiz birgalikda. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Rahmat. Rahmat, yana bir bor ajoyib bo'lgan xursandchiliklar, unutilmas narsalar, ajoyib bayramlar muborak bo'lsin. Uyingizda har kuni shoh xursandchilik bo'lsin, har doim to'la mehmon bo'lsin, yaxshi kunlarga barcha yig'ilib tursin. Bu yoshlarning yana 4-ta 5-tasini ko'ring, eng kamida 100 yosh, 120 yoshlardan qatishib oling-ku. Xuddi hozirgidek onajoningiz yoningizda tursinlar. Har doim sog'u salomat bo'ling. Albatta endi man hurmat va ehtiromli Sayfulla aka mikrofonni sizga beraman. O'zlari olislarda bo'lishlarga qaramasdan turmush o'rtog'imizni, hayotdagi sirdoshimizni xursand qilamiz deb o'ylagan turmush o'rtog'ingizga qolaversa, o'zlari davlat xizmatlarida bo'lsalarda dadajonimizni xursand qiling deb bizga ishongan o'g'lingizga, shu yerdagi bir-biridan mehribon qizlaringizu kelinlaringizga, o'ylaymanki sizda ham ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa kerak. Marhamat, bajonidil sizda eshitamiz. Avvalambor hammalarga assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Uzoq yaqindan yurganlar omon bo'lsin, sog' salomatgina bo'lsin, onamiz yuzga kirsinlar. Alam bor bizga onamiz. Shunday. Qizimiz ham yuzga kirsin inshaalloh, nasib etsa.
Nevaralarımız üzerinde katta büsün, otoğlarımızın hizmetini kısın. Armeniye giden saldat oğlumuz sağ salamat gene kesin. Uzun yurtta giden bizi kambıram sağ salamat gene yürüsün. Nasıl bize inşallah kilesi de hamamız bir götürürüz. Hamamızın hoş görürsünler, salamat bölümüne. Rahmat, bitti güldürüz. Hatsakler, musallat, rahmat, rahmat. Anacanımızın hamiki oz yaşlıklar işlerlik. Ne bileyiz, tabirte okuyasın, oğlayız. Uzu anacan. Mayka fiz bo'lmoqchiman. O'zi bugun sizni tabriklasak bo'ladi. Nimagaki mana shu har bir ayol borki farzandini dunyoga keltirar ekan o'lim bilan ro'baro bo'ladi deyshadi. Bugun mana shu kunlarga mana shunday ajoyib bo'lgan kunlarga yetib keldik. Bu munosabat bilan sizni ham tabriklayman. Har doim sizning vaqtingizga o'g'il qizlaringiz sog'u salomat bo'lib yursinlar. Marhamat sizdan qog'oz yaxshiliklar kutib qolamiz. Bismillahir rahmonir rahim. Mehmonlar, mezmonlar, evaralar, evaralar, chevaralar, qudolar. Hamsiyala, hechi tavorlar, hammalaring xush kelibsizlar. Hammalaring ha, xush kelibsizlar. O'g'lim, mana xotini bilan qo'sha qarisa, yuzga kirsin. Nevaralarim ham hammasi yuzga kirsin. Kiyovlarim ham hamma ginasi sog' salomat bo'lsin. Alloh nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlaringga yetsin ilohim. Hamma ginasi ko'paysin, kamaymaysin. Mana bu nima deydi? Ay hammalaring xush kelibsizlar, sizlarga ham rahmat. Xush kelibsizlar. Sog' bo'ling. Alloh nima niyat qilsa, niyatlaringizga yetadi. Rahmat. Bitta guldiroz xatsaklar musonajonimizga rahmat. Rahmat. Sog' salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni majnob aka o'zlaringizga qilasizmi, aytdi joningizga. Yo'q, ha, marhamat. Dadajon yuzga kiring. Ilohim bizani boshimizga sog' salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat ajoyib tilaklar uchun rahmat sog'a salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettiraylik. Marhamat yurakda e'tiborlarni barchani davra markaziga taklif etamiz. Galdagi navbatda chiroyli qo'shiqqa shu bilan bir qatorda chiroyli raqslarga beraylik. Barchamiz davra to'ldirib raqsga tushaylik. Zero bayram bayramday bo'lsa. Marhamat birgalikda. I'm so glad you're here. I'm so glad you're here.
Rahmat, Saifullo, kerak bo'lsa, albatta endi shunday chiroyli bayramlarimizni muborak bo'lsin. Albatta, endi shunday chiroyli bayramlarimizni tabriklab, chiroyli qilib, tarixlar va rahmatga muhrlab qo'yaylik. Marhamat, hammamiz yaqin o'tirib olamiz, esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa, olisdagi yaqinlarga boramiz. Marhamat, yaldagi navbat, fotosessiya.